Menga qarang. Qizingiz telefon qilyapti. Kuyovingiz pul so'ragani kelyapti ekan. Kelsa pul yo'q. Bersang nima bo'pti? Pul bor-ku, qarshida turaylik. Ya, siz hali bermoqchimisiz? Qachongacha unga qarz berasiz? Puli yo'q, tamom, vassalom. Eshik taqilyapti, yo'q edi. Pul yo'q, tushundingizmi? Xullas Adajon oxirgi payt muammolar ko'payib qoldi. Hozir hammada ham muammo bor-da, o'g'lim. Shu muammolarni hal qilaman deb kredit oluvdim. Battar o'zimni siqib qo'ydimda muammoga o'ralashib. Mana biz ham televizorda kreditga olganmiz. Pulini to'layapmiz. Ishlar ham orqaga ketib qolganda. Xullas Adajon, gap qisqasi, menga pul kerak. Endi eskina ya. Kecha bitta o'rtog'imga qarz so'radi, berib yuboribman-da. Kecha so'ramabsiz-da, o'g'lim. Pul yo'q edi-da hozir uyda. Pul yo'q deng Adajon. Ha, yo'q-da bo'lsa nima endi? Nevaralaringizga ham bera olmaysizmi? O'zingizning qizingizga ham bera olmaysizmi? Voy. Ro'zg'orlik qila olmayotganidan bolalar rosa qiynanyapti. Men beraman sizga kuyov. Yo'q-e. Mana. Nima eylaysiz? Qizimga, nevaramga so'rayapti-ku. Vijdoningiz bormi o'zi? Voy Adajoni. Bir narsani otaman hozir. Siz otamassiz. Otamassiz siz. Voy Adajoni. Endi men kim bo'ldim?